balkonu yapıp koy, çıralarını uçur. Bopta. Ahır bu kanakası. Richard'a ait telefonunu oynamasın. Ha, eşteman? Maksim, uzay mısın? Katyuşa, kuta verip zerip ettim ku. 20 minutten geçiyorum ha. Kutaman. Ro'yxatga olib qo'ysangiz. Nimaga? Kimlar kelganishini dog'on bilaman? Baribir yozib qo'ysangiz, har ehtimolga qarshi kim biladi deysiz yana. Yaxshi, xotirjam bo'ling. Rahmat. Agar chanqab qolsang, flashka ryukzakda. Ryukzakda. Menga qarang yigitcha, nimaga ehtiyot bo'ling bolalar degan tablichka yo'q. Biz kolonna bo'lib ketamiz. Keyin oldinda gayi boradi. Baribir bo'lish kerak tablichka. Oyijon, ko'rganingiz buvim bilan boring. Salam. Avtobus anca demek kutayapsılar mı? Yo. Sen yana mı buldu? Ana uzun. Kecha aytaman deb va'da beruvding-ku, o'lgunimizcha yashirinib yuraveramizmi? Hozir o'zim unga hammasini tushuntirdim. Kecha unday qila ko'rma. Bitta deb turgan ishni buzib yuborishing mumkin. Telefon qilib o'zim unga aytaman. Gapimga ishon. O'tiring. Minnatdorman. Baraka toping. Sadovaga ketvasam bo'ldi. Dmitriyev Maksim Arkadiyevich. Oyat xursandman. Malatsov Spartak Ivanovich. Tug'ilgan yilim 1951-yil. Kamina men Kushka shahrida tug'ilganman. Jinsim erkak, millatim ano bilmayman. Umuman rusman deb yozaman. Yo'q, nima deyapsiz? Spirt. Mashinam shunaqa spirtda ishlaydi. Ha.
Eşteman? Ha? Yo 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 yo. Amerika doğru kemiydi. Ahır neçim artı etiş mümkün. Yo. Canım gitiydi. Ha bu boşka ya. Finlandiya'ya bosa karşı yemezmen. Rasmileştirebilirsin. Ha bu sefer hotunum bulan. Rasmileştir bugün işçe hotunum buladı. Temir'in kızıgı da bastı işe de. Cvk Island Valley Scott. Ha? Goodbye. Sorry. I hope I had education. Mazur tutasız. Ma'lumotim oliy. Sudlanmaganman, bo'lmaganman, qatnashmaganman, a'zo emasman. Eng muhimi oilam yo'q, uylanmaganman. Buyurun uzun ki duramam. Toktayın! Şaşmayın! Sizge hala ey muhum gabına aitkenim yok, ben! Muhimini? Unge uzun aitaman. Kara, bursam taşap keçkem ulgürüpte. Zümreşeler, hem sallanı mı? Bu nima? Piyoda. Piyoda. Mana buchi. Toychoq. Yo'q, ot deyiladi, ot. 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 Bu toychoq. Mana bu. Shoshma. Haligi bu bir minutga hozir ko'ramiz. Nima deyilardi? Ha, u. To'xta, qayoqqa? Bu qanaqasi? Bezor ekansiz-ku. Nega bolani qo'rqitasiz? Katta odam uyalingi. Natashinka qo'y jonim yig'lama. Shaxmatingni yig'ishtir. Bolani otakasini yordingiz. Otakasini yorganim yo'q, ko'ryapsizmi? Ana, sim uzilgan, to'kur bo'lishi mumkin. Siz bir pas shu yerda tura turing, men telefon qilib kelaman. Nega endi bu yerda turar ekanman? Ha, agar boshimizga uzilib tushsa-chi? Natalya, bo'ldi, ketamiz uyga. Hay orta, mümkün mü sizi bir minutka? Ne mi? Hasıs, iltimas bir hakeseyiz. Merhamet. Ne mi gel? İşte ben. Kore yapsız mı? Sım uzulgan. Aha. Mana yana. Bir minutka. İhtiyat bulayım. Hani ma? Mazur tutasız, so'ragan aybi yo'q. Yopishtirib qo'yarmikin, ha? Bo'lmasam-chi? Yuqori kuchlanishli tok, odam hayoti uchun xavfli. O'rta sizdan iltimos qildim. Meni kechirasiz. Oh! A! Goblet! Ehtiyot bo'ling. Voy. Ana, bo'ldi. Endi gapingizni diqqat bilan eshitaman. Sizdan o'tinib so'rayman. Ishga shoshib turibman, shundoq ham kech qoldim. Meni odamlar kutib qolishdi. Mana shu yerda tursangiz, hech kimni yaqinlashtirmay, ishxonamdan shahar energiya telefoniga telefon qilaman. To'g'risi, hayronman. Bajonidir rozi bo'lardim, meni ham ishim bor-da. Shoshayapman. Meni ham odamlar kutishyapti. Qayerdadir ko'rgandekman sizni. Mabodo sizda 50 tilli topilmaydimi?
Yoki 75 deyimmi? O'zi tushunasiz. Rosa chekishqimor qilyapti, ammo ichkilikka qayoqda deysiz? Hojatimni chiqardingiz, baraka toping. Bir kunmas bir kun albatta qaytaraman. Menga qarang. Labay. Kech bo'lmasa telefon qila olarsiz. Albatta, lekin menda ikkitili yo'q edi. Afsus, menda ham yo'q ekan. Beravering, maydalarman. Ana yubiley so'rkovingiz bor ekan. Qaytaman olib beraman. Qayoqqa qo'ng'iroq qilay? Birinchi navbatda militsiyaga. Yo'q. Militsiyani gapirmang. Ulardan xabaman. Biz bir-birimizni tushunamiz. Unda ishxonamga telefon qila olarsiz. Ha, jonim menam. Ularga zarur ish bilan ushlanib qoldi deb aytib qo'ying. Albatta aytaman. Va'da berasiz, ha? Va'damda turmasam, shu topda til tortmay o'lay. Militsiya. Nima gap? Kelganingiz juda ham yaxshi bo'ldi. Yaxshimisiz? Bu sizga. O'zlaridami? Ha. Voy. Kechirasiz. Kechirasiz. Aytolmaysizmi, bu yerda haligi tualetmi? Yo'q. Buffet. Bila olmadım. Ha. Kechirasiz, aytolmaysizmi bu yerda? Yo'q. O'rtoq Molotsovga murojaat eting avval. Imzo chekib beradi. Yaxshimisiz, qadrli Andrey Pavlovich. Meni familiyam Kipyan Ivanov Nikolayevich. Xo'sh, xizmat. Mana, qo'l qo'yib bersangiz, iltimos. Eshitaman. Yo'q. Avval o'rtoq Molotsovga murojaat eting. U imzo chekib beradi, ha? Molotsovni imzosi qani? Nima uchun? Qadrli Andrey Pavlovich, axir bu kulgiliku, allaqanday Molotsovga nima bor sizda boshliq turgan? Yo'q. Unaqasi ketmaydi. Qadrli o'rtoq. Kipyani. Men bu yerda yangi odamman. Avval Molotsovga imzo chektiring. Furnitura fond limitlar bilan u shug'ullanadi. O'sha kishida karta chekalar. Kim bo'lsin? O'zlari. Juda shoshib turibman. Odamlar meni kutishyapti. Tushunaman, lekin kimdir qolish kerak-ku. Xullas, bilasizki, hurmatli o'rtoq Molotsov bunaqa xavf-xatarning oldini olish uchun asosiy ish vaqtincha chetda turadi. Tashvishlanmang, ish joyingizga o'zimiz xabar qilamiz. Hammasi joyida bo'ladi. Tashakkurnoma olasiz hali. Ehtimol mukofot ham olarsiz. Mana endi bevosita javobgar shaxssiz. Iloji boricha tezroq harakat qiling, o'rtoq Rokitov. Borishim bilan telefon qilaman. Brigadaning kelishini kuting. Meni ishxonamda kutishyapti. Siz bu yerda bo'lganingiz uchun albatta spravka olasiz militsiyadan. Faqat tezroq. Menga bir qarab oling. Eshitaman, nima buyuradilar? Iltimos, bitta plitka shokolad. Marhamat. Rahmat. Grajdanin, pulichi? Kechiras. Ana. Grajdanin, qaytimichi? Menga nima bo'ldi o'zi? Birovni tiyinini keragi yo'q. Tushunaman, rahmat. Grajdanin, shokoladchi. Jin ursin. Baraka toping, katta rahmat.
Molotsov. Ortak Molotsov. Afo etasiz. Menge ortak Molotsov kerak edi. Ming bor uzr, menge ortak Molotsov kerak edi. Qayerda Molotsov? Nega shovqin solasiz? Men ham qayerdaligini bilmoqchi edim ortak Molotsovni. Ko'ryapsiz-ku. Nega yo'q? Iltimos, halal bermang. Ortoq nachandek, ortoq Molotsovingiz yo'q. Nega yo'q? Yo'q. Bu mumkin emas. Mumkin. Ishontirib aytamanki, hozirgina uni kabinetiga o'zim kirib chiqdim. Vaholanki, u ertadan joyida o'tirgan edi. Sekin, sekin, sekin. Eshitaman. Zinaida Petrovna, Molotsov qani? Andrey Pavlovich ush paytgacha kelgani yo'q. Bu ta ketgan intizomsizlik. Kelishi bilan darhol meni oldimga kirsin. Yaxshi. Ha, haqiqatan u yo'q ekan. Kutishingizga to'g'ri keladi. Yo'q, kutolmayman. Boshqarmamiz rasvo bo'ladi agar shu bugun hech narsa undirib bora olmasam. Axir samolyotni jaraga olganman. Avtotransportni jaraga olganman. Soat 7 da uchib ketishim kerak. Byurokratlar. Bas qiling. Nimaga baqirasiz? Meni kechirasiz. Qizishib ketaman. Men mol olishga ketdim. Qani, bugun qalay? Har galgiday. Oh! Bu bizni mahsulotimizdan namuna. Mana shuni hurmat yuzasidan taqdim etaman. Ajoyib kolleksiya. Tebilisi. O'z navbatida, men sizga shuni taklif etaman. Qani aytingchi, sizni ushlab sekingina militsiya chaqiraymi yoki sekingina o'zingiz kabinetdan chiqib ketasizmi? Go'yo hech narsa bo'lmaganda, ha? Tushundim. O'zim chiqib ketaman. Go'yo hech narsa bo'lmaganda. 2 soatdan keyin kir. Bu sizga. Qayerdadir sizni ko'rgandayman. Men ham sizni ko'rgandayman. Mabodo sizda. Mabodo topilmaydi. Ishlash kerak, birodar. Seni qarayu. Alo. Hello. Boshqarmami? Xullas menda bunday yozilgan. Molotsov SE. Aytdim-ku, Molotsov ishga kelgani yo'q. Festival ko'chasida sim uzilgan. Xabar qiling, tezroq borasiz. Qanaqasi? Yuqori kuchlanishli. Ha. Ha, otryad yuborildi o'rta polkovnik. Yuqori kuchlanishli elektr sim uzilgan. Tushunarli. Hech kim qo'rqlamayapti u yerni? Ruzinachini qo'yib kelganman. U odamni ish joyiga telefon qilib qo'yish kerak. Qanaqa odam? Qog'ozda hammasi yozilgan. Telefoni ham. Navbatchi Anisimov eshitadi. Boshqarma boshlig'ining telefoni. Unga xizmatchisi zarur sabab bilan ushlanib qolganini aytib qo'yish kerak. Ha, gapiring, yozib olyapman. Kim tomonidan ushlangan? Navbatchi Anisimov eshitadi. Bir minut. Ha, gapiring. Ha, padariga la'nat. To'xtang! Bu qanaqasi? Joningizdan to'yganmisiz? Yo'q. Siz to'yganga o'xshaysiz. Ko'ryapsizmi? Oho. Rahmat.
Meni hayotimni saqlab qoldingiz. Rahmat. Ehtiyot bo'ling. Alo, yerga teresmi? Mladshiy leytenant Anisimov, Dzerzhinskaya otdelidan. Festivalniy ko'chasida elektr simi uzilibdi. Nima? Xabaringiz bormi? Ha? Sizlarga tegishlimi, bu yog'ini ham o'zlaringiz hal qilaveringlar. Men aytib qo'ydim, bo'ldi. Endi boshqarmaga. Xo'sh. Eshitaman. Nima? Nega ushlashibdi? Bo'lmasa kim biladi? Sizdan iltimos. Aniqlashingiz bilan o'tinaman. Bizga xabar qilsangiz. Rahmat. Tinchlik ekan, Andrey Pavlovich. Buni qarangki, Molotsov militsiya deymish. Negadir uni ushlab qolishgan. Shunaqa bo'lishiga ko'zim yetuvdi o'zi. Men u odamni intizomli, odobli deb bilardim, tushunolmadim, tushunolmadim. Haq qaror topdi-da, axir. Nima? Qismoqlarda gap ko'p deyishadi. Demak, sizningcha u albatta-da. Kech qolgan uchun afv etasiz? İşlerimiz hammasi joyda. Qalay. Telefon qildingizmi? Axborot beraman. Energo 3 javob qilmadi. Siz esa gaplarga ko'ra nima uchundir bugun yo'qmisiz? İşte. Bu yog'ini eshit. Qaytdim mana. Olib keldim. Biram o'tkirki. Qaytimini o'zingizga olib qo'ying. Men ichmayman. Yo'q, nahotki. Ne çare? Unda icazetingiz bilen bu ağını sizi salamatingiz için kodaraman. Hey. Salomat bo'ling. Ha? Ha? Казите стремя с не удержимо в одной занятной книжке я прочел о том, как джин загнал бутылку джина и плотно запечатал сургучом. Порожнюю посуду заключенный джин мается, вздыхая тяжело. И видится ему весь мир зеленым, поскольку смотрит он через стекло. Хорошо, бюджетлер. Bunisi bu yakka. Ne şunday? Bayi işte man. Mayla cüney verin ver. Yaxshimisiz? Yaxshimisiz. Mana bunda hamma hujjatlar. Nima bu? Nima? Nima? Oppa. Bu sizga emas. Kechirasiz, hozir olib kelaman. Oy, kechir. Kechirasiz. Bu sizga emas. Yo'q, mana. Yo'q, mana u sizga. Voy. Oh. Oğuzlar. Bana o yaşayını şahsen sizge alıp geldim. Ağır. Oyağız tekin kime geldi ki? Doğru mu ha? Minnet orman.
Meni kechirasiz u. Magazinda bu yashig uchun haligi. Qancha to'ladingiz? Xullas, 1 so'm 20 tiyin. 1 so'm sizdan, qolgani mendan. Rahmat. Baraka toping. Xayrlashmayman. İltimos, bir stakan kefir verseniz. Yetdin. 10 ta pletka shikoladam. Yo, yaxshi, 20 ta bera qoling. Hammasi bo'lib 50 so'm yetdin bo'ladi. Voy voy. Aha. Gapimga tushunsangiz-chi, o'rtoq Kepiani. Kepiani, Malatsov militsiyada. Qiziga. Nimasi qiziq ish paytida militsiyada nima qiladi? Men kutyapman, boshqa birov kutyapti, yana boshqalar kutyapti. U nima qilyapti? Nega baqirasiz? Hozir siz bilan shug'ullanishadi. Zinaida Petrovna, bu kishining ishi zarur ekan, siz shug'ullaning. Andrey Pavlovich, birinchidan o'zim ishlarim bor. İkinciden bu iş bilen yaşlap tanışıp çıkınımca bir gün vakt getirdi. Üçüncüden de bu işini başka bir avukata topçirin. Ahır samolyotka çıkış şunday. Ama gap şunda da odam yok. Petritski otpuskın. Jbanov Tetyurkina savzavod bazası da. Redkin, Kuchiburov, Radova yangi korpus kurulışı da. Levinson da falan yaptı. Kerevaniz uziz bilez. Ne yagarayın? Malatsov'un imzası kereye mi? Ha. Ha. Kays kamakonada yatıptı. Qamoqda emas, militsiyada. Buna hech qanaqa farqi yo'q. 20 minutdan keyin uni shu yerda ko'rasiz. Shu yerdamisiz? Ha, kelishmayapti. Tamara. Spartak Ivanch. Voy. Meni kechirasiz, bexosdan. Sizni qarang-ku. Rohat. Ichasizmi? Rahmat. Yodimasdim. Faqat boshqa stakanim yo'q edi. Siz ob yurmaysizmi? Yo'q, nima edi? So'radim-da. Bilasizmi? Ayrim erkaklar cho'ntaklarida stakan ob yurishadi. Yana iching. Yetadi. Ma'zur tutasiz. Qani edi muzqaymoq bo'lsa? Muzqaymoq? Hozir. Afsus, faqat quruq muz qopti. Ushang. Muz qaymoqni olib kelib beraman. O, birodar, militsiya qayerda aytib bera olmaysizmi? To'g'riga borib o'nga burilasiz. Hammomi to'g'risida. Rahmat. Shoshmang. Sizdan iltimos, militsiyadagilarga aytib qo'ying. Bu yerda kun bo'yi tura olmaymanku axir. Nega turibsiz? Avariya, sim uzilgan. Oy, oy, chatoq, chatoq. Mayli, albatta aytaman. Rahmat. Bir kabim shu edi endi. Voy. Xo'sh. Telefon qildingmi? Yo'q hali. Lekin albatta qilaman. Yetar. Hoziroq meni oldimda telefon qilasan. Yaxshi. Xo'sh. Hech kim javob bermayapti. Har 3 minutda telefon qil.
Men bir bas kutib tur, birodar, men hozir, bemalol. Adoya tamam bo'lamiz. Bu tur boshqarmamizni kuli ko'kka sovlar. Adresni ayting. Yo, majoziy maronda. Lekin yog'im bo'ladi. Agar men shu bugun ko'kka ushmasam. Menga qarang, nimaga gapni chalg'itasiz? Aniqroq gapiring, ish yuzasan. Majoziy demasdan. Nima qildi endi? Nimani? O'tgan kvartal uchun mukofotlanganlar ro'yxati. Xo'sh. Malatsovni nima qildik? U hibsga olingan, tergov ketyapti. Biz unga mukofot ajratib o'tiribmiz. Axir mukofot o'tgan kvartal uchun-ku. Ha, aytgancha hech narsa bilmadingizmi? Hmm? Afsuski hech qanday yangilik yo'q. Bo'lganda ham nima bo'lardi? Militsiyaga bugungi kunda Andrey Palich sababsiz tushmaydi. Demak, sizningcha? Ha. Ha. Shaniga dog' tushmagan xizmatchilargagina mukofot berishimiz kerak. Shunaqa. Xo'sh, Malatsov si i. Yo'q, unaqa odam ro'yxatimizda yo'q. O'zga joydan qidirib ko'ring. Nega yo'q? Qachon bo'ladi? Shu yerda bo'lsa ro'yxatga olinardi. Malatsov lieutenant Anisov eshitadi. Unda qayerda u? Menga suv, havodek zarur, meni mashina kutyapti, meni samolyot kutyapti. Afsuski sizga yordam bera olmayman. Ha, gapiring. Nima? Suv bosib ketdi deysizmi? Grajdanka, nega militsiyaga telefon qilyapsiz? Jekka telefon qiling, Jekka. Yerni tagdan bo'lsa ham top ber. Axir tushunsang-chi, davlat plani barbod bo'ladi. Tushunyapsanmi, barbod bo'ladi. Ha, yaxshi, yana bir qidirib ko'raman. Faqat muzgizni olib qo'ying. Bu qanaqasi bo'ldi, tegilmasin. Qo'lingizni torting. Bu qanaqasi, mladshiy leytenant Anisimov? O'rta podpolkovnik. Mana bu grajdanin qandaydir Malatsov degan ishni qilyapti. Ha, ish yuzasidan. Ro'yxatda yo'q unaqa odam. Qo'lga olinmagan. Shunaqa deng. Bu qora berish deyiladi xizmatdagi odamga. Zudlik bilan bu dalili ashyolar musodara qilinsin, akt tuzilsin, hammasi xatlansin. Qolganini sud hal qiladi. O'rta podpolkovnik grajdanin mahsulotdan unasini ko'rsatdi. U o'sha Malatsovga qo'l qo'ydirish uchun olib kelgan ekan. Do'stlar bilan bo'lishish kerak deyishadi. Ayniqsa bu Nescafe 3tasi birda bo'lsa, har bir chashkadagi qahva va sutning Bu yoqqa yuring, grajdanin, bo'la qoling. Xayrolmi? Qani aytingchi, qanday qilib qurshovga tushib qoldingiz? Qanaqa qurshov? Kimni qurshashayapti? Iltimos, iltimos, naryoqqa o'ting. Kuni kunduzi odamlar ishlashadi. Hech narsada hech narsa yo'q. Thank you.
Spartak Ivanovich, buyrug'ingiz bajarildi. Rahmat Tamara. Rahmat. Nima bo'ldi? Yomg'ir, rosa quydi. Ivib ketdim. Bir qarang. Jatok. Sochingiz oqarib ketibdi. Yaxshimki to'kilib ketmadi. Nima bo'ldi o'zi? Olov suman shar. Nima, qanaqa shar? Sizga hammasini aytib beraman. O'ynadik. İnsan tarbiyesi de itinin rolü. Cüdeyem yaraşıptı. Saçınız ne okar gene? Yaşarıp getipsiz 10 yaşken. Vay. Rahmet. O şaşar portla gende miyem boğmak bende. Qorni sochgandir. Pirashka bor yesangiz. Ayyo, rahmat. Portfelimda buturbrod bor, pirashka. Voy! It kimniki? It kimniki? Dik! Bexaka! Bexaka git! To'xta! Qayoqqa? Ehtiyot bo'ling. Portfelni ber! Choting! Ha, siz shu yerda tura turing. Yaxshi. Hech kimni yaqinlashtirmang, ayniqsa bolalarni. Xotirjam bo'ling. Bexa! Yot! Dur! Otur! Ayakta dur şu yerde! Dik! Dik ayakta! Geçirasız, hala cüdeyem yoş! Yendi mektepke borda! Kana! Kana! Kana portfel! Senden sonra yapma, portfel kana! Rasvo bo'ldi-yu hamma hujjatlar. Rasvo bo'ldi. Ishing chatoq. Madaraka la'nat. Tamam, yetib keldik. Qanaqasi yetib kelamiz? Boshqasi bormi? Negayam sizga xo'p dedim. Yarım kundan beri yuksuz yürüpman. Yengilroq mashina so'rasangiz bo'lmasmidi? Shunday katta mashinani ovora qilmang. Ey safsatani nachaligingga ayt. Undan yengil mashina so'ragandim mana shu. Vaqimani menga ro'para qildi ko'proq shilish uchun. Meni nima ishim bor? Bo'pti, tezroq almashtir. Xursand qilaman. Kola. Sen shoshilma. Nima? Shoshilma deyapman. Hayot uchun xavfli. Ko'rmayapsizmi? Juda yaxshi ko'ryapman. Keragidan ko'proqni ham ko'ryapman. Tano. Gurtsam Tano. Gurtsxot Maret. Zia Kalet Mim Kvalebo Varsa Karebo. Sosola Vego Gam Dago Piro Mam Terego. Tano. Mim Kvalebo Versi Kvarebo. Tatano, gulcam, taso, gulca havarebo, ziya mohla gavarebo, mi bakvala, mi miklavebo, varsa tlavebo, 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 yerim kelyapti, anam. Kola, qani bor ketdik. Sabr qiling, nachalnik. Bu qanaqasi bo'ldi, ha? Ko'ppak, it insonni do'sti deyishadi, tag'im. Yo, yana qancha kutish mumkin bu yerda? Nega kelishmayapti? Xafa bo'lmang, Spartak Ivanovich. Hoziroq borib, o'sha beparvolarni dodini berib qo'yaman. Rahmat sizga, Tamara. O'rtoq, iltimosimni militsiyaga aytishni unutmadingizmi? Ha, hammasi joyda. Men ularga aytdim, ularga aytgan ekan, ularni hamma narsadan xabari bor ekan, allaqachon. Minnatdorman. Arzimaydi. Samolyot kutyapti, mashina kutyapti, yuki yo'q, odami yo'q.
Belki bu saunada oturgandır, kanyak bilan şampan vinosu içip. Eşitimce sauna, hammam. O kafa yemez. Şuna kadenge? Eşitim dedi ya, men körganman. Sauna bu har narsa, yana bir narsa. Spartak Ivanovichga 30 yoshga to'lishi munosabat bilan hamkasblaridan. Kimni portfeli? Meniki. Ura! Azizim! Azizim Spartak Ivanovich! Topilsingiz! Nima qilyapsiz o'rtoq? Alo? Zinaida Petrovna? Salom. Bu Katya. Iltimos Spartak Ivanovichni chaqirib bersangiz. Nima? Nima bo'ldi senga? Nima bo'ldi? U militsiyada ekan. Qamalibdi, tergov ketayotganmish. Unday bo'lishi mumkin emas. Bizning davrimizda hamma narsa bo'lishi mumkin. Hatto bo'lishi mumkin emas narsalar bo'lishi mumkin seni Spartaking bilan. Nigadir sizni kartochkangizni topolmayapman. Buni qarangki, aksiga olibding. Kichkina bir kuchuvchi portfelni oqqa chiqib qolsa bo'ladimi? O'rtoq Malatsov, kartochka qidirib nima qilasiz? Imzo cheking, tamom, vassalom, vaqt ketyapti, birodar. Ayo, unday qila olmayman. Birinchidan tekshirib chiqishim kerak. Ilgari qanday fond ajratilgani, qancha, qaysi kvartal uchun, nimalar uchun, qancha narsalar uchun va hokazo, va hokazo. Hazil ekam ish emas bu, o'rtoq. Deb ya'ni. Menga qara. Birodar. Mana bu tanishganimiz uchun. Menga pora beryapsizmi? Ha? Xo'sh, nima qilishim kerak? Ongli ravishda jinoyat qilyapman, o'zim uchun emas, davlat bilan barbod bo'lmasin deb shunday qilyapman. Mana buni qaranglar. U kishi halol, pora olmaydi. Biz pora beruvchi poraxo'r. Men oyog'i kuygan tovuqda yugurib yursam, u kishi bosa bu yerda rohatlanib o'tirsa, o'z ishini qilmasdan. O'z ixtiyorim bilan o'tirganim yo'q, shunday bo'lib qoldi. Tashlab keta olmayman axir. Ey, menga qara. Kimga kerak mana shu elektrsimi? Kim oladi uni? Hech kim olmaydi. Qo'l tekizilsa bas. Ana yozib qo'yilgan. Yuqori kuchlanishli tok hayot uchun xavfli. Menga nima yozsa yozsa vermaydimi? Agar imzo chekmasang, hozir borib o'sha simni ushlayman. Mayli, sen vijdonsiz tufayli olsam o'lib keta qolagin bo'ldi. Bu qanaqasi? Esi joydami o'zi? Ahmoq ekansiz. Tok urishi mumkin edi-ku. Menga endi baribir. Gapga tushunsangchi, men kartotekasiz hech qachon bu qog'ozga qo'l qo'ymayman. Demak, kartotekasiz qo'l qo'ymaysan. Ilojim yo'q. Yaxshi. Demakki, Muhammad toqqa bormas ekan, tog Muhammad qoshiga bora qolsin. Harakat qil. Tez. Malatsov yo'q. Menimcha endi kelmasa ham kerak. Hech qachon. Meni kechirasiz, bunga kim qo'l qo'yadi? Malatsovning o'rniga kim qo'l qo'yadi? Hali buni hech kim bilmaydi. Rahmat. Kechirasiz. Yetti metrcha kesib olaman. Balkon o'rash kerak. Qizimsiz to'qi bor-ku. Hech qisi yo'q. Sopi yog'ochdan to'q yerga o'tadi. Nima kamayib qoladimi? Yaqinlashib ko'rmang. Juda g'alati odam ekansan-da.
Az günesim kim öldürüptü? Ne magia be? Çokolov Abu Hesses. Hadını. Devlet mülkü yani mesela katta hacimdeki mülkün omargan şahs 15 yıl geçe kamağı cazası git ortaladı. Ya ki... Orta drojenik, siz guvah bolasız. Grajdanin açelik. Az yine, 3 metre yine, omak çedim kalas. Bu işi yengilleştirişi mümkün herhalde. Bunda 5 yıl olasız. Bir cayınız müsadara kılınadı. Hay. Mayl. Cunen. Rahmat. Cunen. Başka bir yerge kaytıp gele görmen. Grajdanin Elçelik. Bolta çe. Müsadara kılınadı. Minnettarman, minnettarman. Bobladiz. Şuna kakımasın. Bu nakalar, nafakat sınır. Minora ne ama market çıra. Omar işte. Min karayın. Ha? İsmi şerifiyizi bilmeyim anla. Aleksandr Petrovich. Aleksandr Petrovich. Siz işim ki siz hazır boş kavuşuyorsunuz. Ama ben ha. Sizden ötünüp sorayım ben. Oy. Sizden ötünüp sorayım ben. Benim oranım ki durup durayım. Yürü bir sonraki barıp gelemen. İki saat ya komayman. Darro gelemen. Umumman razıman. Lekin vaxt masalası nema bo'ladi? Tushundim. Kısap kitabı. Kegendeyken kılamız. Lekin söz beresiz ha? Çünkü insani sözüm iş ona vurayım. Mana bu. Oğul bola gap. Anaman ki, beni şarmanda kımaysız. Yap, bitti. Hiç kimi yakınlaştırmayın, bolalara yoksa. Bolalar ku, canı delim. Rahmat. Dedem, milisi şakırıma hazır. Balondra! Thank you.
Azizim Spartak İvanış, min bar teşekkür. Siz hakikaten hem Ali Cenab Adem ekansız. Sizin büzülgen yayge, postingizge, hani garsım agen savganı siz için kaldırırım, kildim. Tak İvanıç, iş günü hali tügemadı şekilli. Ha, lakin vada kıyamam. Kaydı borçum kere, beni küçü yaptı. Kaydı borasız? Siz git şunu almaya koydum ki. Nema o yerge hem işe kirgen misiz? Marhamat fakat asosi işiniz tüge geç borinda. Çüntürüş katı yazı veremem. Ham spravkam buladım, milisyadan. Kızık odetleriz borda Spartak İvanıç. Ahmak onu tramvay vakiyası, hala akıl bavar kımaydıgan, yongın vakiyası, hala işanış kıyım bugan, kayık stansiyasındaki beman vakiya. Endi bosa kana kadar şarsımman, yaşını oylap topsuz. Demek bularını haması siz için beymanı ahmak onu vakiyalar. Lekin men başkaca iş tutulmadan kolumdan kemada. Namınca Ali Cenab'sız, her kim öz işini bacarış gerek, özgelerin işine burnunu sıkı vermezsen, çünerliğim ortamalar çok... Bazılar gökşap magazinma magazin yürganım yok. Cüzeyem haddinizden aşık etmişsiniz, yapingizini karengü! Cüzeydi Petrovna, on yırmakke importni tuflik yaptı, bram çıralı olasız mı? Yak koysayız çi! Kaçeri mi? Nemege yorupsan, nemege iştemezsen? Yok, seminge cevap ver, özün kayırdaydın. Nemege iştemezsin, kayoda yorupsan. Nima uchun militsiyaga tushding? Keyin tushuntirib beraman. Oy-ey. Mana shu. Sen doimo o'z ishing bilan bandsan. O'z tashvishing bilan. Yaxshi. Telefon qilganimdan maqsad? Ertalab aytmoqchi edim, lekin shoshib turuvding. Hozir ham shoshayapman. Yo'q, shoshma. Eshit gapimni. Xo'sh. Senga shuni aytmoqchi edimki, men bir odamni sevib qoldim. U ham meni sevadi. Iltimos qilaman, shunaqa qilma. Qanaqa? Kechqurunlari ishing ko'payib ketganini. Shunchalik emas axir, o'zingni bos. Hammasi iziga tushib ketadi. Tashvishlanma. Biz tez-tez kelib turamiz, qo'y xafa bo'lma. O'g'ling nima bo'ladi? U bu masalaga qanday qarar ekan? Bu haqda hech o'ylab ko'rdingmi? Kim bilan yashaydi u? Kim bilan bo'lardi? O'zim bilan. O'shami? O'sha. Shafyormi? Yo'q. O'zining mashinasi. O'zaniki? Ishi besh-ku. Volga. Qancha turishini bilasam Volga. U halol odammi? Balki yulg'ishdir. Nima seningcha faqat yulg'ichlar mashinani sotib oladimi? Katerina, tushun, men bilishim kerak, yangi ering qanaqa odamligini. Obro'm chiqib ketadi deb qo'rqayapsanmi? Yo'q. Seni o'ylayapman. Uni
ixtirochilik uchun olgan patenti 9 davlatga sotildi. Amerikaga, Italiyaga, Yaponiyaga, hatto Monakoga. Axboroting uchun avtor sifatida unga yaxshigina haq to'lashgan. Ma'qul, bu yoqqa chaqiram. Maksim, bu menman. Biz oldimizga chiq, iltimos. Nomer 527. 5-chi qavat. Yaxshi. Chiqaman dedi. Mashinasida telefon bormi? Ha. Qushkada tug'ilgan? Ma'lumot oliy, ha? Ha, albatta. Mashinasi spirt bilan yuradi. Ajablanmayapsanmi shuncha narsadan xabardorligimga? Yo'q, hech ham. Ha, shunaqa deng. Sen hali hayotingni o'sha nusxa bilan bog'lamoqchimisan? Nimaga unday deysan? Axir bu haqorat-ku. Shoshma, shoshma, asabiylashma. O'tir. Hozir aytib beraman senga u odamni qanaqaligini. Men uni juda yaxshi bilaman. Ishontirib aytamanki, uni hamma illatlarini bilmaysan. Eshit. Bugun ertalab shoshilib ishga ketayotgandim. Salom, Spartak Ivanovich. O'tiring. Xullas, ishga kech qolayotgandim. Seni bo'lg'usi ering, meni olib borib qo'yishga rozi bo'ldim. Yo'lda ketayotib, orqa o'rinda odam tasodifan antiqa bir narsani ko'rib qoldim. Bilasanmi? Bu bir ayolni. O'sha men edim. Ishon, men edim. Ey! Menga qaray. Obbo. Ehtiyot bo'ling. Ana uni ko'ryapsizmi? Hayot uchun xavfli, qani chetroqqa chiqing, chetroqqa. Boshqa odam navbatchilik qilyotgandi-ku. Mana u portfelni bermoqchi edim unga, itim tushmagur portfelni yirtib qo'ydi. Olib keling, olib keling. Rahmat sizga, rahmat. Arzimaydi, arzimaydi. Berib qo'yaman albatta. Unga uzrimni aytib qo'ysangiz, to'g'rog'i ana uni uzrini. Juda ham aqllilikka o'xshaydi bu it. Dik, bu yoqqa kel. Dik, uyga bor. Qani? Bu qanaqasi? Va ajabo. Nachora, eskichasiga aytganda, iloyim. Qo'sha qaringlar. Ishonamanki, meni singlim baxtli bo'ladi siz bilan. Shub qolamasinlar. Maksim. Sorry. Shirakamsiz deb o'yladim sizni. Yo'q. Unaqasi bo'lmaydi. Spartak Ivanovich, unutib yozibman. Mana pulingiz. Mashinada qoldiribsiz. Yo'q, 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 benzin uchun. Axir mashina spirt bilan ishlaydi-ku. Ha, unda mayli. Spartak Ivanovich. Sizni zudlik bilan boshqarma boshlig'i chaqiryapti. Yaxshi, sizlar ketaveringlar. Men o'zim boraman. Kechqurun borasizlar. Kutaman. Shub qolamasin. Intizom, intizom va yana intizom. Hozirgi paytda eng muhim narsa nima? Intizom. To'g'ri. Hamma faqat o'z ishi bilan shug'ullanishi lozim. Siz nima deysiz? Juda soz.
Şahsen ben bugün işin gezine... Makul Eymen. Elektri simi nima bo'ldi? Tuzatdimi? Tuzatgandir. Faqat men qaytib borishim kerak. Kerak ekan, mayli boring. Minnatdorman, xayr. Xayr. Bir minutga. Spartak Ivanovich, men siz bilan maslahatlashmoqchiman. Eshitaman. Men bu yerda yangi odamman. Menga ishbilarmon o'rinbosar kerak. Xo'sh, siz kimni taklif qilishingiz mumkin? A, tajribali odamlar ko'p bizda. Masalan, Zinaida Petrovna. Tushunarli. Harakatchan, udda biron tashabbuskor, ajoyib xodima. Spartak haqida nima deysiz? Qaysi Spartak? Bizda bitta Spartak bor. Spartak Ivanovich futbol komandasi emas. Xo'sh, qalay? Hayronman. To'satdan lol qoldirdingiz-ku. Axir bu mas'uliyatli ish. O'ylab ko'rish kerak. Yaxshi. Bo'lmasa ertalabgacha o'ylang. Yaxshi. Xayr bo'lmasa. Xayr. Emas, ikkita avariya mashinasi borgandir deb o'yladim. Men turganimda bormadi. Balki ketganimdan keyin tuzatishgandir. Ma'lumotdan qolmayapti. Epchil ekansiz. Mashina haydaganimga 7 yil bo'ldi. Yolg'iz qolganimdan buyon. Tamara. Ishingiz o'zingizga yoqadimi? Yoqadi. Bir ajoyib shoir, bir she'rida. İsmi nima edi? Mixalkovmidi? Sen kitobni varaqlab, hikmatni chaqqin mag'zin, hamma ishlar maroqli, tanlab olgin qizig'in. Yo'q, Mayakovskiyniki. Ehtimol. Endi bunisini eshiting. Avtori kim? Ayt, qancha sevgiyu, sabru, alanga, mehr va muruvvat kerakdir. Tark etmasliging uchun meni bir onga, ardoqlab sevmog'ing uchun yurakdan. Belag Madulinaniki. Yo'q, adashdingiz. O'zim to'qiganman. Rostami? Ha. Uyog'ichi? Uyog'ini hali to'qiganim yo'q. Haligacha kelishmadimi? Kim deb so'rayapsiz? Ha? Drujinnik qani, men bevosita mana shu yerda qoldirib ketgan. Mana uniga menman, hech kimni yaqinlashtirmayapman, bolalarni-ku ayniqsa. Ha? Ana so'rayotgan Drujinnikingiz ham kelib qoldi. Oy. Diplomat shu yerda ekan. Haligacha kelishmadimi? Umuman hech kim kelmadi. Bemanlikni qarang. Ruxsat eting, men ushlab turay. Navbatchilikni davom ettiring, postni tashlab ketmang. Hozir borib ular bilan gaplashib qo'yaman. Ha, yaxshilab gaplashib qo'ying. Boblayman. Meni kechirasiz. Aytishangini qo'rqmoqchi edim, faqat sindirib qo'ymay, ehtiyot bo'ling. O'rtalik tinan, sizdan iltimos. 19:00 da Kipyanini samolyoti uchadi. U qimmatbaho narsasini unutib qoldiribdi. Unga yetkazib bera olmaysizmi? Bajaramiz. Rahmat. Mazangiz qochdimi?
siz soramayın, komandir. Hiç kısım yok, çıdayımız. Bundan batarlar gelip çıdayımız. Ne çare, şuna kasayım buladı. Kaya, unutaydım ben. Yardımız için rahmet. Sizge bana onu bittesi verip getirdi. Cingelay, cingelay. Kanaka cingelay. Bitti ha. Kanaka it öldü. Alisan Petrovic. Yok, aminman ki çok uluftan. Hala umid kısa bolada. Odam gerçiliğini... Yok atma gel. Pullu olmadı mı? Yok. Tayronma, otam menge hamişe berişse kaytarma yol. Urışsa kaçıp al, uzin hiç kaçan sora bomay. Bergenin kolunu kaytarma. Şunda kem bu misan derdiler. Siz sıkarın yo. Bundan çıktı agar para berişse. Sizini prinsipiz bu içe. Olarken sizde. Yok, iltimas bir yakın, beni kuzumge karayın. Birinciden, hiç kim hiç kaçan, umurumda menge para vermegen. Amal dormaz men. Kol kotarıp, obarıp koyduysa olamın. Aa, bu tabi. İkinciden, her kanday makalı metallarını doğruman oda, barıca düşünüş yaramaydı. Sapiyence sat. Ne mafediyiz? Ayçişadı yu, sapiyence sat. Akıllı adam daru çınadı. Akıllı adam gapni yarmidan tushunadi. Bu Rim shoiri Platon komediyasidan eradan oldingi 3-chi asrda yashagan. Shunaqa deng? Bilasizmi Spartak Ivanovich, meni hayotimda shunaqa voqealar bo'lganki, aytsam ishonmaysiz. Singlim shu bugun turmushga chiqayapti. Nima to'ymi? Ayo, bo'lg'usi kuyovni uyimga taklif qildim. Tuzura u bilan tanishib olish maqsadida. Ha, bo'ldi, kuyov ko'rar ekan. Shunga o'xshashroq. Kaminani xursand qilgan bo'lardingiz agar siz. Agar bizni qay umuman gapimga tushungandirsiz. Yo'q, hech narsaga tushunganim yo'q. Agar siz, agar men, agar biz, agar bizni. Men sizni uyimga taklif etaman. Mehmonga qarshimasmiz. Mana bu boshqa gap bo'ldi, javobim aniq. Qarshimasman, aksincha xursandman Spartak Ivanovich. Tushunarli. Qalay kelishdi. O'rtoq Molotsov, navbatchiligingiz tugadi. Yordamingiz uchun rahmat. Tasmani beringchi. O'rtoq leytenant, spravkani qachon olishim mumkin? Xohlagan paytingizda. Militsiyaga borsangiz, indamay yozib berishadi. Hay. Yana bir bor rahmat. Ishlaringizda muvaffaqiyat. Shaxsiy hayotingizda baxt tilayman. İşimiz bitti. Yardımınız için rahmet Tamara. Koysa işçi. Hoş gittin mi? Gittik. Gittik. Bir minutki parçalıysan çıkıptı. Uzup koyduyla mı Tokke? Allah kaçan uzup koy geldik. Allah kaçan? Bir hafta oldun. Bütün Tok endi koşunu lineye götürdü. Simlar texnika xavfsizligiga to'g'ri kelmay qopti. Qirqib tashladik. Mana, chirib ketgan, salga uzilib ketyapti. Kim bo'yi sizlarga?
telefon dedik. Gelip açış mümkün edik o. Yok ki, yani bu hayat için kabul edilen tahtacanı alıp koyuş mümkün edik o. Bu kanday lokaytlik. Tahtacanı bizemez, başka bir gede oladı. Hayda, başkası gekettik. Ondan çıktı. Uzukun. Ertelaptan geç geçe. Bekorge sargayıp oturup manda. Ha? Ola. Çek, hafa bol yap Spartak Ivanıç. Menimçe doğru kıyans. Ha. Tokunu bu magana cüde yakşı boptı. Vardı bu gendeç. Hakikaten tok bu gendeç. Judayam chato bo'lardi. Bo'lsa. Ana. Свободен был отдел на телефон. Вдруг под утро взял и зазвенел. И мне сосед говорит привет, ну как дела? И сна как нет, и покоя нет, и ночь прошла. Ну как дела? Простой вопрос, да вот ответ. Не так уж просто, зачем, зачем дана мне жизнь моя, что я могу, и только я. Собираюсь я найти ответ, что минуты нет, свободны нет, глядишь и ночь, опять уже зашла, и сутки прочь, а с утра дела, дела, дела. Учитель мой мне однажды в детстве дал совет: умей порой иным делам ответ. Нет, урок не впрок, старика не понял я тогда. Опять звонок, трубку снял и вновь ответил: да, я в суете. Тигма. Так много лет, как много дел, а дела нет, зачем, зачем дана мне жизнь моя, что я могу. Конечно. A, Katerina! Yaxşı mısın? Orinlerden turdiler mi? Yaxşı. Men yaqarayım, bilə bir şey keçə qalmagin, ha? Ha? Richard! Hazır oza it verir. Мне снился сон. Я нашел в нем главное и сделал, но телефон... Конечно, мам. Вдруг под утро взял и зазвенел. Один чудак. Мне опять звонит. Ропороса только сдачаем до боли, ман. Но на этот раз сказал я нет. Учитель дал давно совет. Но думал я так много лет. Зачем, зачем дана мне жизнь моя, что я могу, и только я. Собираюсь я найти ответ. Что минуты нет, свободны нет, глядишь и ночь. И сутки прочь, а с утра дела, дела, дела. Халиям тахтачан обташаш мапты. Вахт сауты бен обташашар. Йоу, хазыр озым обташимын. Mana bu sizga sovg'a. Buni estalik uchun olib qo'yaman. Nima? Eshityapsizmi? Hech narsa eshitmayapman. Nima edi? Mana buni qarang. Ha. Voy! Buloq. Buloq topgan baxtli bo'ladi deyishadi. Buloqni bo'laysiz. Nima bo'lmasa, buloq. Voy, suvni sovg'aligini. Qarang, ko'payyapti. O'ziga yo'l ochyapti. Umrimda birinchi ko'rishim ko'z oldimda buloq paydo bo'lganini. Voy, bu nima? Truba. Truba yorilibdi. Voy. Telefon qilish kerak. Chopin tezroq. Hozir. Men bekitib turaman.